Assalomu alaykum подписчиклар, gipka kamen ishtirokchilari. Mana bugun sizlarga bir asosiy bir video qilmoqchimiz. Ya'ni bu shogirdlardan bo'lyapti. Shu gipka haqida bir ma'lumot bering. Gipka kamen o'rganmoqchimiz. O'zi nima, qancha oborot pul ketadi gipka kamen o'rganishga. Shu haqida bir ma'lumot berib yuboring degan ekan. Bizda bir videocha, qisqacha video qilamiz. Gipka kamenni o'zi tushuntirish hojati yo'q. Gipka kamenga qiziqqanlar o'zi bu qayerdan kelgan, nima, hammasini bilishadi. Agar o'rganmoqchilar bo'lsa, marhamat kelsa, batafsil ham ma'lumot beramiz. Gipka kamenni asosan qancha bilan boshlasa bo'ladi degan savolga to'qilsak, maksimalni qancha yaxshi minimal summani boshlasangiz, shuncha yaxshi bo'ladi. Tezroq yaxshi sharoit qila olasiz. Ya'ni arendaga, ya'ni biron joyga kattaroq joy olib zdaniya olib ishlashingiz mumkin. Yo bo'lmasa, uni o'zingizda uyingizga ishlashingiz mumkin. Bir kichkinaroq joy qilib, unga katta joy kerak emas. Maksimal 10 ga 6 ga 4 joy ham bo'lsa bo'ladi. Endi buni puliga keladigan bo'lsa, gipka kamenni necha pulni o'rgansa bo'ladi. Gipka kamenni maksimalni 2000 dan 3000 dollargacha o'rgansa bo'ladi. O'sha o'rgansa bo'ladi, o'sha ishni boshlasa bo'ladi. 2000 dan 3000 dollargacha ishni boshlasa bo'ladi. O'sha 2000-3000 dollarga siz o'sha klik olasiz, bir ikkita apyom qilasiz. Xullas, o'sha 3000 dollar bilan boshlasangiz, maksimalni umuman prebilga kirib ketasiz. Yaxshi, balki hamma sizni taniydigan bo'ladi. Hammasi taniydigan bo'ladi. Endi o'rganuvchilar qiymatiga kelsak, kimda kim o'rganmoqchi bo'lsa, shu biznesni yuritaman deyotgan bo'lsa, bizlarga aksiyalarimiz bor. Ya'ni bu qanaqa aksiya? Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda termopanel bor. Mana akfa mahsulotlarimiz bor. Keyin tiyaga mahsulotlarimiz bor. O'zini o'sha o'rganuvchini o'zini burjiga qarab, narsasiga qarab gipka kamenni xullas kelishilgan holda o'rgatamiz. Kelishilgan holda kontaktlarimizga chiqsa, buni batafsil yoritib beramiz. Qo'shimchasiga o'sha gipka kamenni gilatka qilish, hammomlarning ichiga har xil shaklda posnalarga chiqarish, hammasini batafsil yoritib beramiz. Agar termopanelni o'rganmoqchi bo'lsa ham, termopanel haqida ham o'sha o'rgatib, buni ham yuritib beramiz. Bizga qo'shimchasiga bonus sifatida, boshda o'tib aytib o'tdim, bonus sifatida mana shu ko'rib o'tganingizda, mana ganch usulda ishlash. Ya'ni gipka kamen buyurgan odam obязательно derazasiga tagiga qo'ydiradi. Yo bo'lmasa patolog chetiga, ya'ni tepalariga qisdiga tepalariga patologning giddiga baribir tagiga qo'ydiradi. Mana bunday gullik tagilar. Gullik tagilar. Buni bonus tariqasida o'rgatib qo'yamiz. Bonus tariqasida. Xullas, bizlarga shu gipka kamen o'rganishga gipka kamenni batafsil o'rgatamiz. Bonus tariqasida tiyagani o'rgatamiz. Agar bonus tariqasida yana akfani ham o'rganaman desa, akfani ham o'rgatib qo'yamiz. Bu yerda xullas kontaktlarimizga chiqsa, bemalol qo'limizdan kelgancha batafsil yoritib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bittadan podpiska, bittadan like ayamaysizlar. Ko'proq odam ko'rish uchun hammani omadini bersin, ishimiz rivojini bersin.